Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, yana siz bilan 8 TV'da asl muxlis dasturi. Bugun aynan dasturimiz mehmoni o'zgacha ijod yo'nalishini tanlagan Shahriyor. Xush kelibsiz. Xush vaqtingiz, sammayga. Har xil san'atkorlar bor. Biz mana shu azgincha joyiga to'g'ri kelamiz. Mana shu nima deydi, g'uborini chiqaradigan bir baribir to'yda hamma xursand bo'lish kerak, o'ynash kerak, kulish kerak, g'uborlarni bir chiqarib olish kerak. Shu joyda biz supergeroylarga o'xshab deb uchib kelamiz. Umuman olganda sog'-salomat bo'linglar, rahmat sizlarga.